Tekinga nikoh zu. Bobur, ishimiz zo'rda. Gapirmang. To'ylarda yuramiz. To'y mazza. Orzu havas, shirin tashvishlar. Chal. Hay hay ulan jon ulan, ulan qiz yor yor. Ye? Manga qara. Ha? Uylangani esingdan chiqib qoldimi? Ja qizlarga chiroyli ko'rinmoqchimisan? Qani nikoh uzugi? Shahlo opa, gapirmang. O'sha paytlar keliningizga ommani o'zimga olishga stipendiyam yetmaganda. Hozirchi? Endi hozir vaqti yo'q hozir. Bahonalaring o'tmaydi. Kir ichkariga. Bu bir bahona. O'zicha qizlarga chiroyli ko'rinmoq. Hozir barmoqlariga nikoh uzugini taqib qo'yaman, yecholmay yuradi. Sevishganlar uchun, go'zal juftliklar uchun, kelin kuyovlarimiz uchun nikoh uzuklarining eng katta assortimenti Asl Zarda. Mana bu kelinga, bu esa senga tekinga. Iye, qanaqasiga? Toshlarini yonishini qaranglar, o'rtoqlar, ko'zni qamashtiradigan shunaqa chiroyli nikoh uzuklar bor. Hattoki o'zimnikini ham yangilagim kelib qoldi. Xullas, yangilik 1+1 aksiyasi. Rossiyaning mashhur brendi Sokolovdan 10 dan ortiq nikoh uzuklari keldi. Kelinga xarid qilsangiz, kuyovniki bonusga beriladi. Ya'ni tekinga.